Metan zapravkalarga odatdagidan 5 barobar ko'p gaz yetkazib beriladi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Metan zapravkalarga 5 barobar ko'p gaz yetkazib berilishi haqida Shavkat Mirziyoyev ayni daqiqalarda Namangan viloyatida tadbirkorlar bilan bo'layotgan uchrashuvda ma'lum qildi. Jumladan sanoat va xizmat ko'rsatishni tiklash uchun respublika bo'yicha kuniga 80 milyon kub metr gaz va 126 milyon kilovat soat elektr yetkazib beriladi. Bir hafta ichida gaz quyish shoxobchalariga kunlik 5 milyon kub metr gaz yetkazib beriladi. Hozir esa buni o'rtacha nimasi kunlik hisobi 1 milyon kub metr. Aziz do'stlar, xudo xohlasa metan zapravkalari odatdagi rejimga o'tadi degan umiddamiz. Salomat bo'ling aziz do'stlar. Ushbu videoni like bosib, kommentar yozib tarqating. Salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling do'stlar.